Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Sparta va mening yonimda bir tiyin ham foydasi tegmaydigan Mirob. Shunaqa deding-a, lekin ha, salom do'stlar hammaga. Sizlar bilan bugun qo'shiq aytib kulamiz. Nima deb ketyapsan? Bo'l. Kirishimiz kerak edi. Men kirdim. To'xtab turmading a? Mayli, mayli, mayli. Kirmadim, hali qo'yib tur. Ketdik. Men qolib ketdim. Короче, bugun biz Qizil qal'aga boramiz va Blaze'lar bilan Endermenlarni o'ldirishga harakat qilamiz. Endermenlarni biz Qayiq bilan ushlab o'ldiramiz. Ularni qayiq. Ammo qayiqqa Bedrock versiyada o'tirmaydi-da. Yo'q, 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 yo'q. Men Nimaga? qayerdaman? Nimaga? Nimaga u yerga tushib ketdim? Nimaga u yerga tushib ketaveraman man, ha? Tushib ketaveraman nima? Qayiqda. Ana Oyoq gast, basa- ana gast, ana gast. Ehtiyot bo'l. Ana gast. Gast. Gast desa. Ona gast. Ona gast. Ona emma bir gast-ku. Qo'y, cho'chqalarning yoniga borma. O jonosi, men o'lib qolay dedim-ku. Yo'q, Qizil qal'a qayerda edi? Topamiz hozir, Ha, topamiz. men bilaman qayerda. Yo, yo, yugur, yugur, yugur. Nima bo'ldi? Cho'chqalar, men bilmadim nimaga urishyapti. Senda oltin kiyim yo'q-ku. Boshing ishlamaymi? Qizil qal'a qayerda edi? Bilmasam qayerdaligi. To'xta, qayerga ketyapsan sen? Ozgina oltin bosh kiyim yasab olmasam, Senda bosh kiyim yasashga oltin yetadimi o'zi? Oltin, bir tiyin oltinim yo'q. To'xta, unda senga hozir Netherdan oltin parchalarini olib beraman. Menda kirka bo'lsa albatta. Shoshmachi, qanaqa bo'lsa-da. Menda kirka. Bu kirkaman bularni olarmikanmiz? Temir kirka yasamaganmiding? Yo'q. O'l. O mana topdim, lekin yonimda cho'chqalar bor-da. Hozir meni o'ldiradi. Mayli. Boshqa joydan olamiz. Nima, sen menga teleport qildingmi? Shoshmay tur. O'lsak bit. Ey, senga hujum qilishyapti. Qoch. Mana tepada nima bor ekan? Nima deydi? Qoch, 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 bilmayman men. Qoch tezroq. Qoch. Portalga kir, portalga. Sen shu o'sha yoqda ozgina dam ol, men senga oltin olib beraman. Bo'ladimi? Xo'p, mayli. Ammo bu qiyin bo'lishi mumkin. Senda oltin bosh kiyim bor-ku. Bosh kiyim emas, ishton bor. Nimaga ishton yasading undan? Men ha, buzilgan portal bor edi, o'shanga bor. Buzilgan portal, buzilgan. O'sha yerda bo'lishi mumkin. Shoshma, mayli, shoshmay tur. Menda temir kirka yo'q. Yasab olay. Sandiqda yo'qmi? Qanaqa sandiq? Junursun, gaz. Voy. Men o'ldiryapti. Teleport qil menga, teleport qil. Yo'q. Qayerga ketdi u? Mag'atdan Opasi jilli. Ana, ana. Eh. Nima bo'lyapti bu yerda? Yo'q. Olti, senda temir kirka bormi o'zi? Ha, bor. Ha, bo'ldi. Oy, junursin. Menga otma. Opasi jilli. Qani? Ay, urolmay qoldim. Iye. Oy, junursin, men o'lyapman. Men o'lyapman. Shunda oltin. Oh. Men oltin topdim. O, uni qazib olish kerak lekin. Menda bitta blok oltin bor edi, ikkinchisi lavaga tushdi, lekin nima tushganini ham bilmay Men qoldim. o'ldim. Jin ursin. Ammo narsalarim tushib ketmaydi-da. Juda ham yaxshi shu. Men hozir oltin olib ketyapman. Oltinni maydalab olay. 9 ta oltin chiqadi. Oltin quymasi. Undan kiyim yasab olsang ham bo'ladi. Kiyim yasab ol uning o'rniga. Kiyim yasab olishing kerak edi. Bosh kiyim yasadim. Kiyim yasashing kerak edi. Nimaga? Chunki u juda ham yaxshi edi-da. Mayli, mayli. Senda oltin bormi? Yo'q. Inventaringni ko'r lekin. Ey. 3 ta oltin bor edi. Berib tur. Men tashladim. Menga to'rttasi kerak ekan. Menga ber unda. Menga ber. Shoshma. Menga ber. Shoshma. Menga ber. Menga bittasi kerak ekan. Ishtoningni yirt. Ketdik mana. Az tayoq yeysan hozir. Ko'p vaqt kiradi-da endi. Menga tegmasa kerak endi. O, jin ursin. Qani qayerda otyapti u? Yo, portalni yo'q qildi. Jin ursin. Ehtiyot Oh bo'l. my god, men o'ldim. Ehtiyot bo'l. Oh my god. Qoch. Men yana o'ldim. Yo'q, sen o'lmaysan demoqchi edim, o'lding. Menga teleport qil. Sen qanday qaytasan endi? Ha, buzilgan portal emas. Men sening yoningga ketyapman. Cho'chqalar tegmaydimi? Yo'q, ular tegmaydi, faqat oltin be ana o sen topdingmi? Ha? Men qayerda paydo bo'ldim endi? Yo'q, mana u nima bu? Kattakon. Ikkita ko'zi bor ekan. Bilmayman. U qayerdasan sen? Menga teleport qil. Qayerdasan? Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Men qaytdim. Qayerdasan? Hozir senga yo'nalishni aytaman. Chapdan o'ngga yurasan, qizil dom chiqadi. Qizil domning yonidan o'tasan, mani yozuvimni Короче, ko'rib topdim. Mana, Seni topdim, ortingdaman. mana u, nu, shilimchiq narsalar bor ekan. Magma ular. Shulardan ehtiyot bo'l. Ya, bu yoqda edi ana. Nima? Sen o'lgan Qizil joy. tayoqchalar. Sen o'lgan joy qayoqda? Mana bu yoqda qizil tayoqchalar bu yoqda edi. Yo'q. Yonib o'lyapsanmi? O, lava bor ekan bu joyda. Shu yerda edi. Qayerda? Mana tepaga minsang chiqadi. Sen meni uryapsanmi? Men nimaga urasan? Sen lo'q bo'lgan. Nari qochib tur. Mayli, mayli. Ha, bo'l, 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 kirish joyini topdim. To'xtasangchi. Qani? O, mana. Devorni buzish kerak. Jin ursin, bu nima Yo'q, o'tyapti? yo'q, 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 yo'q. Yo'q, yo'q. Yashirin. Nima, nima? Nima otyapti bizlarni? Ye, magma! Magma hozir o'laman, o'laman, o'laman. Qani? Mana ortimda. Ur, ur. Ovqat yevolmasam hozir o'laman men. Bular ikkitami? O, mana bittasi o'ldi. Qayerga tushdi? Jin ursin, yonib ketdi. Jin ursin. O, bu yoqda yana bitta bor ekan. Ehtiyot bo'l. Men oltin olmamni yedimmi? Shu oldingi video, o, men bittasini oldim. Sen oldingi videoda yeb qo'yding-ku uni. Men senga aytgandim, yema deb. Ana buning yoniga borish kerak, ammo uning yoniga borish juda ham qiyin demoqchi. Tushib ketay deb qoldim. Yo'q, bu yerda skelet nima qilyapti? Qanaqa skelet? Qishloqining skeleti. Nima? Skelet yuribdi bu yerda. O'lgan skelet, odamlarning skeletida. Qolqoningni to'ssangchi, nima qilib turibsan? Magmadan qona, magmadan Magma emas u. Blaze. Uning yoniga chiqish kerak tezroq. Men chalg'itib turaman, sen o'ldirasan, qo'rqma. Nima? Men chalg'itib turaman, sen o'ldirasan. Menga blok kerak. Yerda. Lag. Freeze bo'lyapti menda. Jin ursin, menda qotyapti. Sen uni o'zingni o'ldirib turaver. Hozir uni tepaga chiqib Uy, jin ursin. Ular qayerda? Sen qayerga ketib qolding? Mani Ular menga ha sen uy jin ursin. mani chiqarib yubordi ular. Ha meni yonida tursan-ku. U kirka bormi senda? Hozir kirib olay. Ha, bo'ldi, kirdim. Kirka qanaqasidan? Xohlagan. Jin ursin, nima uryapti? Tashladim. Biz Chuqurga. qamalib qoldik-ku. Ay, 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 aqta. O'ldir. O'ldirdim. Mana maydasi ham uradi buni. Men o'lay deyapman. Iltimos meni qutqar. Men o'laman. O'ldirdim. Ovqatdan bormi ovqat? Ovqat. Ey sen o'tga tashlama. Ha, mana Mana tashladim. kartof o'zing olib olding. Yana o'zing olib olding. Nima bu? Tashlamayapti. Menga tashla. O'zing olib olding yana dey. Aldadim menda. Blaze menga qarab turibdi, meni o'ldirmoqchi. Yo'q, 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 o'tda pishaman hozir. Oy, jin ursin, men o'laman. Hozir men ham o'laman. Yo, Blaze man. Men o'ldim, yana o'ldim. Mani hozir o'ldirishadi. O'ldim. Qani qayerda paydo bo'lding? Bilmayman. Chiqib ketdingmi, nima bo'ldi? Yo'q. Qotib qoldi. Hamma narsa qotib qoldi. Balig'i, hammasi sening dastingdan bo'ldi. Man Nima? Men kim uryapti? Ha. Oy, yo'q. Yo'q. Oy. Oy. O'lib ket. Man qishloqda paydo bo'ldim. Yana. Tong otyapti. Tong otyapti, bilasanmi shuni? Men uxlab olaman. Tongda. Uxla sen ham. Seni ham uxla deyapti. Ha, tong otdi. Jonarsan. Man mashq Men qilyapman. Enderman ko'rdim. To'xta. To'xta Enderman. Men sening ko'zingga qaramadim hali. Man mashq qilyapman. Yana zombi bormi? Men hozir Endermanni o'ldirmoqchiman. Qayiq qo'yib o'ldir, bo'lmasa tushmaydi. Ular qayiqqa o'tirmayapti. O'tirmaydi de. Qayerga yetib qoldi endi? Yep. Boshingga sani. It ekan. Mayli. Короче, kelyapsanmi? Ha. Nima? Nimaga teleport qilaverasan? Yurish jonga tegdi. Menda faqat bitta Lifehack. tayoqcha bor. Uni o'ldirma. Nimaga o'ldirasan? Nima u seni bolangmidi? Ketdik. Yana ikkitasi bor ekan. Jonurgul ketdik deyapman. Junior. Mayli, ketdim. Sen o'zing olib kelaverarsan unda. Maylimi? Nimani? Blaze Rodni. Mani kuchim yetmasa kerak. Sening kuching nimaga yetadi o'zi? Biz Favnerni topishimiz kerak. Nimaga meni uraverasan? Yo'q, Zombi yoqdan keldi. Nima, men yana o'ldim? Manga hozir men ham Qanday qilib men o'ldim? Yo'q, men ham o'ldim. Nima uchun? Ketdik. Nimaga men qishloqda paydo bo'laman? Yo'q. Короче, qayerda paydo bo'ldi? Yo'q, yo'q. Nima, zombi bu yoqda qanday qilib keldi? O'ldirdim. Ketdik. Junurgu. Sen spavnni bosib oldingmi? Bosdingmi? Spavn bu yoqda. Nima? Bu yoqda-ku. Spavn? Ha. Sen respawnni, ha, nima edi? Yotog'ni bosib oldingmi deyapman. Yo'q. Yana o'lasan-ku hozir. Enderman yuribdi. Mening кирка m qayerda? Mening кирка m yo'qolib ketibdi. Unday qilmaysan. Jinursin, ghast. Yo'q, bizlarni ko'rdi. Uning olovini qaytarib yuborsak, o jinursin. Nima qildi? Jinursin, bu joy juda ham men Nimagadir meni Blaze'larni topdim. Blaze'larni topdim deyapman senga. Qani? Mening ketimdan yur. Mana. Давай, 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 давай. Men o'lyapman. Bittasi minus. O'ldingmi? Yo'q, tirikman. O'l, o'l, o'l uni. O'ldingmi? Ha, ha, ha. Nima? Nimaga men o'laveraman? Nimaga? Bilmasam, ana u narsam sani bitta urdi, o'lding. Sen ninjasan-da. Senga o'xshaganmi? Yo'q. Menga teleport qil, men qanaqa qilib topasan? Topib olaman uni. Nimaga bu qizil qal'a juda ham katta? Bilmadim. Bu yoqda yo'l bor ekan, hozir ko'rib ko'ray. Kirishga yo'l topsam teleport qilarsan ish. Nimaga bu onagas chiqaveradi-ay? Kirishga yo'l topdim. Kirishga yo'l topdim. Teleport qil menga. Mana senga sandiq ham topdim, kiyim. Juda ham ko'p narsa topdim. Mana teleport Oha, qildim. Qo'rqdim. Qo'rqdim. Qo'rqitib yubordimmi? Qani kirish Aytib joyi edi. Aytib keyin teleport qilish kerak-da. Blaze'larni topish kerak. Ya bu skeleton nima qilyapti bu yerda? Mayli, mayli. Ketdik. Qayerda o'lding? Junursin, bu nima? Qazish kerak. Qazi. Кирка yo'qmi senda? Yo'q. Bu cho'chqa bizlarni bir joyga Blaze'larni topdim. Yo'q, Qayerda, yo'q, yo'q, Blaze qayerda? emas. Qora skeleton topdim. Qayerda? Manga bu yerda ayoqda bu. Meni o'ldiradi. Qani? Mana, o'ldi. Bu cho'chqa bizlarni Blaze'larning yoniga olib boradi. Qayerdasan sen? Yo'lni oxiri Bu yo'q. joy nimaga qop-qorong'u? Ko'rish ham azob. Biz bu videoda necha marta o'ldik? 4-5 marta. Nima qilaylik? Iloj yo'q hatto. Bu joyda Hech nima ko'rinmasa. Shuda. Ehtiyot bo'l, qora skeleton. Qani? Otin nima deydi bu? Mana bu yerda. Yuzir. Ya, qo'rqdim. Jonathan meni uryapti. Sen meni urdingmi? Ha? O'ldirdingmi? Ha? Nimaga o'ldirasan? Ne bir narsalar tushdi menga. Ko'mir. Senda Blaze nechta tayoq bor? Bitta. Sendachi? Bitta. Biz 4 tani o'ldirgan yo'q dedikmi? Yo'qmadikmi? Yo'q, to'rtta o'ldirganimiz yo'q. Yo'q, Blaze topdim, Blaze. Nimaga sen? Blaze'larni topdim, Blaze'larni topdim. To'xta, to'xta. Men ketyapman. Mana tepamizda bittasi. Mana yonimizda bittasi. O'ldir. O'ldir uni. Menga qarab turganda. Skeletonlar yuribdi bu joyda. O menga. Menga ikkitasi bor ekan. Nimani? Nimani? Blaze'mi? Yo'q. Kamonni. O'qi. Menda ham ikkita bor. Kamon bor, kamon. O'qi menda ikkita bor. Berayinmi? Menda senga bor. Mana. Ol mana buni. Ketdik qani. Qani qayerga tashladik? O, senda nechta bor? Sog' bo'l. Menda ikkita, man tashlayman hozir. To'xta. Menda ham ikkita bor. Jonathan! Nima o'ldirdi? Qayerda? Nimaga? Nimaga o'ldiraveradi? Men o'ldirdim uni. Nimaga u qanday qilib meni o'ldiraveradi? Menga teleport qil. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, yo'q. Men senga teleport qildim. Men o'ldirib olma. Skeletonlarni o'ldirib olay, shushma. Nima bular o'lmaydi? Qayerdasan? Ha, mana. Mana qasosimni oldim. O, mana sandiq topdim. Nima bor ekan ichida? Menga ber hammasini. Menga ber, menga ber. Ket yo'qol. Menga ber. Ana topdim yana. Meniki u. Menga ber deyapman. Oltin erni ola qoldik. Menga ber, oltinlarni menga ber. Ket yo'qol. Menga ber deyapman. Menda hech narsa yo'q. Yo'q. Ber. Olsang ham narsalaring ketib keladi. Menga ber deyapman. Ber menga. Oltinni hammasini ber. Shu yetadi senga. Qancha? 5 tami? Menga ber deyapman. Temir ber menga, temir ber. Menda temir yo'q. A, shuncha temir. Mana ol, mana. Temirga oltinni olmasam. Yo'q. Shunaqa ham haqqoniy savdo bo'ldi. Hech narsa yo'q ekan-ku. Sen o yoqda qidir, men bu yoqni qidiraman. Yo'q, Blaze, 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 Blaze. Kinosim yo'q. Qani? Mana, mana, mana. Mana, mana, mana. O'ldir. O'ldir. Mana o'ldi. Skeleton cho'chqa yo'q. Cho'chqani nimaga urasan? Yo'q, urib oldim, yo'q. Yo'q. Nimaga cho'chqani o'ldirdim? Blaze narigi tarafda. Bilaman, bilaman. O joyda. O'ldir. Yo'q, yo'q, yo'q. Qora skeleton hozir meni o'ldiradi. Yo'q. Yo'q, yo'q. Nimalar bo'lyapti bu joyda? Yo'q, o'ldim man. Men hech nimani ko'rmayapman. Qora skeleton o'ldirib ketdi. Sen uni o'ldiribsan. O'ldirdimmi? O'ldirib bo'lib o'lgan ekanman-da. Juda ham yaxshi. Hozir shoshmay tur. Menda ikkita bo'ldi. Sendachi? 4ta. Bu challenge o'ylaganimizdan ham qiyinroq ekan, a? Nimaga shu? Ha, axir erni olshish. Nima qilamiz buni? Ha. U yoqqa borgandan keyin ot minarsan. Jinursin, men nimaga shu joyga kelaveraman? Merob, to'xta. Musorni tashlab olay. Cho'chqalar meni kechirdimi deyman. Ha. Tegmayapti. To'xta, meni ham sening ketingdan yig'ay, sen omadliroqsan. Yo'q, yo'q, yo'q. Omadli bo'lamanmi men? Ovqat yeb ol. To'xta, to'xta, uni men o'ldiraman. Mayli, o'ldir. O'ldir. O'ldirdim. Ovqat ye. Men o'lyapman. O'lmaysan, o'lmaysan. O'lmayman, o'lmayman. Ha, tirik qoldim. Yo'q, lavaga tushib ketdim. O, men qanday? Ortdan itardi, ortimizdan itardi. Ortdan hujum, Jinosan. ortdan hujum qilgan bo'ri emas. Uxlab ol. Uxla deyapman senga. Menga bu jitil joy sotib qo'ygan ekan. Shoshma. Kirsang lekin qarg'ayman. Portalga kirsang qarg'ayman. Mansiz kirgan erkak emas. Ne, it boqib olaylik. Yo'q, o'ldirib olasan. Sen- Menga oltinni hammasini bersang zo'r bo'lardi-da. Xo'p, mayli, ola qol. Qani, tashladingmi? Tasha. Tashlagim ham kelmayapti. Ha, menga bitta bosh kiyim yasab ber. Seni bosh kiyim bor-ku. So'nib qolayin deyapti. Uni joni ham oz qoldi. Menda ham, menda hech qanday Kiyim yasabsan, qoladi-ku shundan ortib qoladi-ku. Shunga yasab ber. 3 ta qoldi. Hech narsa yasashga yetmadi. Qayerga ketyapsan? Bugungi video juda ham uzoq bo'lyapti. Keyingi videolarda aniq Blaze'larni o'ldiramiz. Qasos olamiz ulardan. O'ldirib bo'ldik. Jon ursin. Magmaning dadasi yuribdi bu joyda. Dadasini o'ldirma. Qayerdasan? Ketyapman. Cho'chqalar meni kechirishdi. Ular ko'rgani yo'q-ku seni qotilligingni. Qayerda edi? Mana bu yoqda-ku. Men seni qayoqqa borayotgan ekan desam, Ha, mana ko'rdim. Juda ham zo'rmizda. Men topmagan. Jon ursin nima? Qoch. Qoch. Jon ursin yo'q bo'lib ketdi bu. Qayerdasan? Menga teleport qil. Nimaga teleportdan boshqa narsani bilmaysanmi? Eng osoni shu. Lekin sen teleport yapsan. Blaze, Blaze tezroq kel. Yonimga tezroq kel. Mani yonimda Blaze bor. Tepamizda Blaze bor. Qani? Tepaga chiqsang ko'rasan. Jon ursin. Pastga tushib ketibdi mol. Eshak ekan. Mana pastda. Jon ursin. Narigi tarafdagi skeletlar maniki. Kel, davay. Kel. Ularni o'ldira olmaysan. Kel, dadasi keldi, dadasi. Jon ursin nima? Qanaqa qilib mindi u? Yo'q, arbaletda otadigan. Cho'chqalar mani ko'rishibdi-ku. Nimaga ko'rishmabdi desa. Menga o'q kerak. Mana maydalar kelib mani o'ldirishadi. Mani o'ldirishadi. Ovqat yeb ol. Man juda ham omadliman. Qani, Bu yoqqa yur, bu yoqqa yur. Man juda ham omadliman. Blaze'larning makonini topdim. Qayerda edi? Bu skeleton. Nima? Jon ursin, men yana tushib ketdim. Cho'chqa menga unaqa qarama. Blaze'larning makonini topdim. Sen ular bilan jang qilib tur. Blaze chiqmayapti lekin. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Men pastga Nima gap? Nima gap? Nimaga unaqa bo'lyapti? Ha, nimaga? Sparta? Bilmayman. Nimaga man hozirgina topgandim. Shoshma, mani bosh kiyimim bormi? Ha, bor. Joni juda ham oz qoldi. Qilichimni joni juda ham oz qoldi lekin. Meni ham. Qilich yasab olish kerak. Menda juda ham ko'p qilich bor ekan, ammo ular hammasi toshdanda. Joni bormi? Ha, ha, ularni qo'shsak bo'ladi. Jonni to'ldirsak bo'ladi. Qanaqa? Mana joni to'ldi hammasini. Nima qilyapsan? Men ham to'ldirishga urinyapman. Qanaqa qilib to'ldirasan? Bilmayman. Bizda videoning davomi olinmay qolibdi. Shuning uchun like va obunani bosing. Sog' salomat bo'ling.